Cheetah. Ay, Qara Zora. Ularni qara. Bizning ham shug'ullansak shunaqa boshlab bo'larmi? Alpomishga o'xshaymanda. Men shunaqa shug'ullanaman. Qaynaydi bizani ham mushaklarimiz. Shunday bo'lsa-da, to'g'ri. To'g'rimi? Oy. Ana. Bizda ham shunaqa shug'ullanishimiz kerak. Shug'ullanishini qara. Voy. Toshiyam og'ir bo'lsa kerak, ha? Alpomish bo'lish kerak. Zabardastligini qara uni. Assalomu alaykum, amaki. Va alaykum assalom. Mana alpomish bo'lgim keladi-da. Sizdagi. Qana qilib tez baquvvat bo'lsam bo'ladi? Birinchi ajimmaniya qilgan ukam. Qo'lni qilib turim. Mal-mal. Rahmat, amaki. Bobur? Nima qilyapsan? Mashqmi? Mashq? Ha? Ishg'olimman. Voy, shunaqa qilib qiladimi? Ha? Shunaqa qilib qiladimi? Ishingiz bo'lmasin men bilan? Men shunaqa shug'ullanaman. Ehtiyot bo'l. Qarbar. Ichidi. Bobur, shunaqa shug'ullanadimi? Kimga qanaqa qulay bo'lsa, shunaqa shug'ullanadi. Xalaqit bermay. To'g'ri. O'z qiynalib ketdim. Adash ketdim mana. Boshida. Ay, qo'yda berdi.